Ola qora so'raganlarga. Oy, sigirlarni aka zo'rlari kelgan. Aha. O'rzonlari aka. Aha. Zo'rda yurtdoshlarimiz telefon qilsa aka. Hop. Birinchi telefon qilganga aka 1 million skidka qilib beraman aka. Xohlasa, maqsad sotish. Sigirlar ko'ryapsiz, udar aka sigirlar. Baraka toping. Xohlasa, baraka topadi. Assalomu alaykum, hurmatli Jasurus kanal obunachilari, chorva ishqovozlari, shved ishqovozlari, qora olash ishqovozlari. Bugun sizlar uchun Farg'ona viloyati Quvvat tumani Quvaning sentrdan, markazdan Islomjonov xonadonidan sotiladigan ena bola sigirlar va bir dona bo'g'oz sigiri bor ekan. O'zim tug'dirib mol qo'laman deganga tushadigan sigirlar bor. Xudo xohlasa sizlarga ko'rsatamiz. Talashib tortishlarga chiroyli video qilaman. Gaplarimda, so'zlarimda xato va kamchilik bo'lsa uzr so'rayman. Yo'qsa, manzur kelsa, bir narsaga like tumani bosqing. Like bossangiz tekin bepul, sizdan pul menga gap atolmaydi, menga ham bermaysiz. Shunchaki mana shu videoni ko'proq insonlar ko'rishga sababchi bo'lasiz xolos. Bolasi buqa bo'lsin degan, bolasi buqa, bolasi g'unajini so'ragan, bolasi g'unajcha. Barchasidan bor. Kanalimizda yangilar, endi kuzatayotganlar, pastda podpisasi yoki o'zbekchasiga obuna degan yozuv chiqadi, o'shani bosib qo'ying. Shunda biz kirib o'tgan videolar sizlarga o'zi SMS tarzida borib turadi. Muntazam ko'rib borishingiz mumkin. Islomjon Samarqanddan endi keldi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Jazir bo'lsin. Yaxshimisiz, tuzimisiz? Rahmat. Obunachilar, qachon yuruvchilarmi? Keldingiz Jazir bo'lsin. Rahmat, sizga shukr. Mana aka, xudo xolasa, bugun 3ta sigirimiz bor. Aha. Xalqimizga xudo xolasa manzur keladi. Xo'p. Bolasi novoz, qunaji, aha, bo'g'oz. Aha. O'ziga uyga sigir qo'laman degan insonga. Xo'p. Qo'llarimiz zo'r aka. Xudo xolasa borgan joyda qoladi. Sutlari, qaymoqlari, yoshlarini aytamiz. Aha, xudo xolasa. Yuvosh mollar. Islomjon, o'zingiz shu sohada o'qiyapsiz, ha? Mana eshitdim bo'yicha. Chora sohasi. Anchalcha kasalliklar ham bilasiz, nuqsonni bilasiz, ha? Aka, mollarni yemasa, ichmasa, kasal kusal bo'lsa, o'zini o'zi emsa, aka. Aha. Tepsa, qayta olaveradi. Qayta olaveradi. Bo'ldi, gap yo'q. Biz akalar bitta mol sotib aha, bo'ldi. Bo'lmasa, haftichidan. Qadirdonlar, akalarim, opalarim, agar shu mol sohada qanaqa tushunmaydigan ma'lumotingiz bo'lsa, kasal yo boshqa bo'lsa ham, ekranda nomer bor, bepul maslahat beradi. Telefon qilsa, shu chorva yo'nalishi bo'yicha. Endi shu yo'nalish shu bo'lgani uchun. Bo'ldi. Xo'p, qaysidan boshlaymiz? Bolasi bu qasdan boshlaymizmi, Islomjon? Ko'pchiligi bolasini o'qishga yo'qadi. Aha. Ashina boshlayverik, jonavar. Bolasi ham chiroyli ekan. Qadirlarim, mana endi bolasi sigirlarimiz chiqishni boshladi. Bolachani qarang, bu qancha ajoyib bular. Mana sigirimiz ham yurishlari bilan kelmoqda. Bir qadar yurishtirishlarini ko'rsataman. Mana oyog'ida, kimdir oyoq kasalligi, kimdir qanaqadir kasal deyishi mumkin-da. Shu holatida ko'rsatib ketaylik, to'g'rimi? Ha, bo'ldi. Yetaladi. Qani? Ha, jonavar. Korobkasi yaxshi ekan mollar. Gazi uzun. Bo'ldi. Qaralar-da, yaxshi mol ekan. To'rbucha ekan. Chiroyli mol. Bo'ldi. Uzunligi ham uzun. Nechta tug'ilgan Islomjon? Mashi bolasining 3-chisi aka. Bolasi 3-chisiga. Nechinchi bolasiga dedingiz? 3-chi bolasi. 3-chi bolasiga. Bola bu qancha? Nechi kunlik bo'ldi? Bugun 16-chi kun. 16 kun. Bolam shu to'yxonada o'tirar ekan. Akalasi ko'tarilgan holatda jonivor. Bola aka, mana qo'yib qo'ysizdan qochdi. Bo'ldi. Islomjon, bo'ldi. Buni qarang, yurishni qarayda, jonivor. Yaxshi, yuvosh mol ekan. Qancha sutga beramiz? Aka, 12 litr suti bor. Aha. Endi misol preseptga yuklanadi. Endi xudoga kelishib qolsangiz uzoqroq joyga 10 litr yolovsan. Aha. 10 litrga. Bo'lib yeyishni bitta ko'rsatdinglar yana. Yerdan uzib yeyishni qarang. Ajriqda shunday yeyiladi. Aka, mol boru. Misol oladigan odamni uyida qo'yi bo'larmi, echkisimi, molim o'shlardan qolganini yemasa ham aka telefon qilaveradi. Mo'g'li qani aytyapsizmi? Ariq bo'yidagi o'tlariga. Mana achchiq o't aka. Ancha-muncha mol yemaydi gapdi hozir. Bo'ldi, bo'ldi. Bo'ldi, chiqaravering. Endi bu sutini aka, mana. O'zingiz baho beravering, mana. Bo'ldi, bo'ldi. Islomjon bo'ldi. Hop, nechta 10 taga ketaveradimi yengil bo'lmasa? Yo, 12 tami. Ya, 10 taga olaversan aka, 10 ta, 12 litrdan oshiq beryapti, aka. 10 taga yengil. Borgandan keyin 1-2 litr oshiqsa borib maza qiladi odam. Xursand bo'ladi. Borgandan keyin hali bitta ko'p beryapti deb. Bo'ldi, bo'ldi. Mana aka, u sutni olish uchun ham molga mancha yemna boqaman aka. Qani hali olib chiqib dalamiz yo'q-da, biz endi xonadonda. Sot silyosiydi, somoyiydi, atalaychadi, o'sib qoladi. Bo'ldi. Islomjon, bo'yi bir necha chiqadi? 130 plus minus. 130 atrofida, plus minus endi. 130 atrofida. Bitta to'xtayman. O'zimizni Messi shvetlari ham bular. Oq tumshuq, sariq qulaq, o'zimizni Messi shvetlari. Bu Qirg'izistondan tushgan yo'q. O'zimizni Messilardan. Shvetda tug'ilib, ob-havolar shvet. Nech pul deymiz? Hamma gapni mol sifati o'zi yaxshi. Bolasi ham buqa kamiga. Bo'ldi aka. Puli sizdan.
Yopishtirib qochirmasdan. Molimga yopishtirib ayting. Qani? 19 milliondan haytaman aka. Sizlar kelishiring. Sizlar. Yana kelishdi. Ha, kelishiring. Birinchi telefon qilgan odamga aka 1 million tushib beraman. Xo'p. Unda 18 bo'ladimi? Aytishingiz bo'yicha 19 kam bor bo'lsa 18 bo'ladi, ha? Endi aka birinchi telefon qilgan odam bo'ldi, men xudo xolasa oldim uka desa, oldi qani turishini. Bo'la. Sonja bitta narx aytaman. Mol sizniki avvalo. Biz xalq tarafdamiz. Nima edi? Pas so'radi deb, hali xafa bo'lmang. Unetdan atrofda telefon qilsa nima deysiz? Ko'ngil ochiqlik aka. Unda to'g'ri kelmaydi. Qo'lavering, to'g'ri kelsin. Yo, to'g'ri kelsin. Birinchisiga pochiniga 10 ketdi. Yo. 10 ta atrof savdo so'zingizdan. Men naqd chiqarganim yo'q. So'rashiga. Aka, bunday qilaylik. 18.5 million vodiy bo'ylab dastavkasini qilib beraman. 17.5 million atrofida. Dastur aka, bilasiz, shuncha mol chiqaraman aka. Dunyo qoldi. Qimmat qo'ymayman aka. Siz talashyapsiz. Bo'ldi. Obunatlar tomonsiz, to'g'ri-ku? Ey, qani. 17 ta atrofi savdo so'zingizdan. Xo'p, deng, birinchisiga. Narxni tushiring aka, buni. Birinchisiga 18 million. Voy. 18 atrofida, ha, bo'ldi, yurdi. 18 atrof. Endi u aytilgan narx muhim emas. Telefon qilib kelishib olaverasizlar. Bu o'zaro bozor narxidan kelib chiqib, biz ham savdolashyapmiz. Endi obunachilar ko'proq sizlar taraf bo'lib, narxini oldin ham bu bola bilan ham kelishganim yo'q. Kelyapman, ko'ryapman, sigiri narxda aytyapti, men ham bozor narxidan solishtirib narx aytyapman. Yana juplab olsangiz, yana arzon qilib beraveradi-da. Juplab olsangiz beraveradi. Bu yana bu narx ichida qadrdonlar, vodiy bola dastavkasi ichida bo'ladimi? Ha. Ana. Gapim gap, qilib beraman. Gap yo'q. 18 atrofida vodiy bola dastavkasi ichida bola buqasiga. Toshkentdan hali kelishamiz aka. Bo'ldi, gap yo'q. Bayladik jonivorda. Navbatdagi sigirimiz yurishlari bilan, turishlari bilan, kelishlari bilan ko'rsataman. Ola qoralardan ana ekan bolasi, o'ziga o'xshagan ola qora. Ha, jonivor qaranglar. Yaxshi mol ekan. Ana bu ham chiroyli obunachilar. Aka, xudo xolasa menda yomon mol yo'q, dastur aka. Ha. Mollar zo'r aka. Ko'ryapsizmi, buni ham oling aka. Sa. Mana, yurishi, turishi bilan. Yaxshi, chiroyli mol ekan. Sonra nechinchi bolasiga? Mashin 3-chi bola. 3-chi bolasiga. Bola nima? Bolasi g'unajin. G'unajin. 3-chi bola g'unajin. Xo'p. Bu endi chiqadi. Bu shu 125 plus minus. 125 plus minus. Qancha suti bor? Buni aka 10 litrdan bu bolasi ham endi mana qonini ham qani o'zi emizib qo'ydi. Qonni to'q. Xo'p. 10 litrga beraver aka. 10 litrga, zo'r. Yerga yaqin suti ko'p sigirlardan ekan. Yaxshi sigir. Mana xijolatdimi? Yeb ichsa aka ishani ro'mol qo'ramoq. Menga aka mol sutidan ham avvalo sog'lig'ida, to'g'risida. Sol yegandan keyin kiyim beradi-da. To'padir. Nech pul deymiz? Qochirmasdan. Mol yaxshi. Buni bolasi qo'nadi. Aha. Ha. Bir 15 million. Bir 15 million deboring. 15 million deboring. Deboring. Mazza qiling. Qarg' mazza qilsin. Ha. Nech bo'l? 17.5 naqd. Kelishiring. Bola buqa bo'lgani bitta talash emas. Endi bu ham buqadan avlo, lekin ko'chib buqaga chiqsa baribir. Kam bo'lsa. Chiroyli, u ko'paysa o'zi o'nadi yaxshi. Chehrali, starali. Bitta xonadonga borsa qoladigan mol. To'patori idishlari yaxshi, kallalari. Ha. Shoxlari chiroyli. Yaxshi. Bo'l, sigiri zo'r. Misol menda to'xtang, bo'ldi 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 to'xtang. Mol bittada to'xtab turing bo'ldi. Narxi zo'da hammasini ko'rsating. Narxi sizda bitta kelishtiring. Aka 17.5 million vodiyga dastavka qilib bering. Qarang, men 15 deganman, 15.5 emas, 16 million. Atrofda telefon qilasan? Yo'q, aka 16 millionga. Xo'p deng. Mol aka o'zimda tuqqan molda. O'shaning uchun o'zingizda tuqqan uchun arzonroq qilib bering, olganingizdan mayli edi. Aka, jitta yursang oldiga. 16.5 atrofida telefon qilasan, ketdi. 16.5 emas. Ketdi. 16.5 atrofida. Xolasi 17 xolasi, xolasi 19 soting. 16.5 atrofida boshlan. Telefon qilgan odamga u qo'shib, hali nima emas, men sotaman. Ketdi 16.5 atrofida. Ketdi ana, bayladik. Hisob. 16.5 atrofida savdo sizlardan. Bu bo'g'ozida. Bo'g'oz. Ana masa. Qora shahzoda bu ham. Ketdi. Yetaladi yonim. Qoraligini qarang buni. Yurishi bilan bo'ldi bo'ldi bo'ldi.
Nechta o'shiga bo'lasiz? Qonidagi ikkinchisi. Aha. Mana u chehrasim oldi. Yaxshi chiroyli mol ekan. Ha, sifatli, eti zo'r. Bo'yi shu 125 plus minus. Aha. Endi eti o'shi yaxshi. Xudo xolasa, bitta ro'zg'ordan aka tug'dirib olsa, men mola yeplayman. Nolni qancha tushib bergan ekan? 7 litr. 7 litrga zo'r. 7 litr tushib bergan ekan. Necha oylik bo'lasiz? Masha oy tugasa 9 oyga 8 oylik ekan ha. Mana bolasi ham uzoq pillatdi. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Yo'q. Ko'rsatib olishaveran. Ha. Bo'ldi. Mana bo'ldi. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Sir. Somsa necha pul deymiz? Buni aka qayda tugasi yo'q. Qani? Ha, yopishtiray. Yopishtirib, va sotadigan oxiri. $1000. Voy, aytami. Ha, qancha? Aja. Ha, hazırlaşıyapanda. Aha. 13.5 million deylik. Vaqtdagi nima qilasiz? 13 million so'mga deylik mana. Ha, kami bor. Kami bor. Dastavkasi? 13 million kami bor. Dastavkasi vodiyga. Aha. Qalay bo'ldi aka? Bo'ladi. Savdosi o'zlaridan. Savdosi o'zlaridan. 10 million so'raydi, 11 million so'raydi o'zlaridan. Ha, bizda nima yo'q aka? Bo'ldi, kami bor. Kami aytirib beraman. Bo'lar. Olmana aka. Bo'ldi, bo'ldi. Yaxshi zo'r. Xudo xolasi yoqadigan mollar mana. Chehrali. Bo'ldi. Yangi oila sigir qolsa bo'laveradi. Islomiy qaradi, shunda talashmani obunachilarni o'ziga qo'ydi. O'zlari savdosini olib olsin. So'na bor ekan, o'shanga chaqyapti. Bo'ldi. Hisob. Qani, olib kiraverdik masa buni ham zo'r. Ketdik. Ketdik. Kirgin jonavar. Kechgacha yangi egani uyda bo'lasan. Do'stlar, mana bu qachamiz idirildi. Bo'ldi. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Birimiz sog'lishi bilan, ustidan chiqishi bilan. Qalay, yaxshimi? Zo'r. Ha, sigir. Nima bo'ldi, bo'ldimi? Ha, bo'ldi. Qani? Qani, mana sigirimiz. Tekkina turibdi, yana bor. Ana. Bir mahalli sog'ina. Bir mahallisi bitta yelini qolar ekan. Bolasini qarang. Bizni qarang. Ona siz ko'rdingizmi? Navbatdagi sigirimiz sog'lishi bilan. Ola. Qaranglar, so'na bor. Tasha tasha haydab turing. Siz so'na kelyapsiz. Tasha va qarab turing mana turibdi. Bo'ldimi? Ha, ikkita tasha bor. Ha. Yuvosh ekan mollarim. Yaxshi. Yelalari ham yumshoq, aka. Hurmatli obunachilar, mana sigirimizni sog'lishlari bilan. Bo'ldi, bo'ldi, Islomjon o'zi 5 litr osh qo'ydi. Qolgan bolasiga qolaversin. Bo'ldi. Mana sut aka. Buni suti mana, narigi sigir suti. Ana, bo'l ustiga qo'ying. Mana, ko'rasizmi? Ular ham yog'liq aka, aytganimdek. Qaymoqliq. Bo'l, bitta paqir to'ldi, gap yo'q. Zo'r, baraka toping. Qadrni olaman, sigirimni yurishi, turishi holatini ko'rsatdik. Xudo xolasa, narxlar arzon, aytilgan narxlar muhim emas. Telefon qilib bundan ham arzon qilib tushib berishaveradi. Agar biz beramagan ma'lumotlar bo'lsa, adini qilib rasm videosi so'rasdan tashlab yuraversa. Telegram, WhatsApp bor nomerlarda. Ha, shu ekranda nomerda Telegram, WhatsAppim bor. Aha, telefon qilishaveradi. 24 soat ishlaydi. Gap yo'q. Telefon qilishsan, xudo xolasa, kelishtirib bo'ldi. Bolasi buqa so'ragan, bolasi buqa, bola g'o'najin so'ragan, bola g'o'najin. Barchasidan bor, telefon qilaveringlar.